Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. 27-29 aprel kunlari Toshkentdagi Istiqlol san'at saroyida qiziqchi Shukrullo Isroilov Shukr shou deb nomlangan navbatdagi konsert dasturini taqdim etdi. Dasturning so'nggi kunida suratga olingan eng qiziq jarayonlardan iborat fotoreportajni hukmingizga havola etamiz, marhamat. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.